Qizlajonlar, bugun men bu qo'yningni keman. Bugun azobamdan hozir silkasini sizlarga qoldirishimni aytib o'tdim. Mana bu ishtoni. Hozir sizlarga kiyib ko'rsataman. Juda ham kachistvasi zo'r, turetskiy. Mana tikilishlarini ko'rsataman. Juda ham kachistvasi yaxshi. Mana ishtoni ham buralib ketmaydigan ishtonlardan. Mana qo'llari. Qizlajonlar, bugun sizlarga tirnog'imni qanaqa qilib bo'yashimni ko'rsataman xina bilan inshaalloh. Hozir esa qo'yni bilan mana shu tunikamni tonka demoqchi edim. Tunikamni kiyib oldim. Hozir bankka ketaman. Qaytib kelib keyin boshlaymiz. Assalomu alaykum yana bir marta. Hozir men Amazon packaging olgan edim. İçiden korset indim, zakaz kıyamam, konuştum. Small size'ını indi koyarımız bu, kanaka turarken bence. İki mamlaka işton zakaz kıldım. Bu, şunaka narsa ki, karıcı mambutu da mamlaka narsası bor. Torta digönü bor. İ şunaka şortik. Şunaka şortik, i torta digönü bilen. Sınab ko'rish uchun oldim. Atigdan ichini mana bunaqa silikonli bo'lishi shart. Men uchun endi. Chunki bo'lmasam silikoni bo'lmasa, buralib ketadi. Bunaqa narsa menga yoqmaydi. Keyin esa mana bunaqa bubbles oldim oynani atrofiga. Ko'ramiz qanaqa turar ekan. Bubbleslar kichkinagina-ku. Kattamidimmi? Mana qaraylar. Kichkinagina. A nicho. Borat. Tarin. Da. Endi men buni ochib ko'rsataman. Qo'yningim ustidan kiyib chaqib ko'rsataman hali uyga borib. Buni sig'armikan bu menga? Bu nima? Bu nima? Maskami? Nima bu? Uchburchak narsa, bilmayman nimaligini, xullas. Shunaqa narsada zakaz qildim. Ko'ramiz. Aytishlaricha belni ancha kirgizarmiz. Hozir men bu bubble'larni yopishtirib chiqaman. Men bu yopishtiradigani bo'lsa kerak. Orqasida mana narsasi bor i yopishtirib chiqar ekanman. Xo'p, boshlaymiz. Qizlajonlar qaraylar. Oynamiz orqib qo'ydim endi. Chatki bo'ldi. Mana qizlajonlar qanaqa chiroyli bo'lib qoldi. Ugalokimga boshqacha anaqa berdi. Jonlantirib yubordi ugalokimni. Juda ham yaxshi bo'ldi. Buni juda katta bubble'lari, juda kattasi ham xunuk ko'rinarmidi deb o'ylayapman. Normalni. Men o'ylashimcha bubble'chalari ham ayni muddao. Endi enjoy qilaman. Ye! Men anchadan beri shunaqa oyna xohlagan edim. Bu oynam общий mana shu bubble bilan 70 dollarga tushdi. Chunki oynani o'zini 50 dollarga olgan edim va atrofidagi bubble'ni 20 dollarga oldim. Xullas shunaqa.
Endi korsetni kiyib ko'rsataman. Sizlar qaranglar, bu juda ham kichkina keldi menga. Small zakaz qilgan edim, lekin bu darajada small deb o'ylamagan edim. Ko'pincha men zakaz qilsam, medium zakaz qilsam katta kelardi-da. Bu lekin ancha kichkina ko'rsam. Orqasini ham ochib olganman. Kichkina. Bo'lmadi. Qaytarib boraman, boshqatdan almashtiraman boshqasiga xullas. Bu esa mana bunaqa narsa, bu yaxshigina tortadi qorinni. Kiygandan keyin bundoq qilib tortish kerak. Endi buni sizlarga kiyib ko'rsatmayman. Bu underwear narsa. Xullas shunaqa. Agarda sizlarga bugungi vlogim yoqgan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar. Men esa bu oynamda enjoy qilaman. Qizlajonlar, mana hozir Misr xinasini surtaman. Mana Misr xinasini ko'rinishi mumnaqa. Mumnaqa ko'rinishi. Keyin esa bu powderi, shu xina. Bu jetkisi, bu powderi shunaqa narsa ekan. Xo'p. Endi sut anaqani solishni boshlaymiz. Azgina powderdan olaman. Nimalar kerak bo'ladi bizaga? Qosh bo'yaydigan kesishki kerak bo'ladi obязательно. I tirnog'imni mana ko'rasizlar, ancha muncha o'sib ketgan. I rangini o'zgartirmaydi. O'chib ketmaydi, xullas. Solamiz. Ja ko'p kerak emas, chunki azgina-azginadan yetadi bizga. Mana azgina soldim. Endi mamnistan solamiz. Keyin aralashtiramiz. Bo'ldi, endi tirnog'imni bo'yash boshlayman. Voy, azini yana aralashtirib ketdim. Endi aralashtiraman. Boshqa kesichka bilan surtish yaxshi bo'lmaydi, to'g'risi, chunki hamma joyga xunuk bo'lib yoyilib ketishi mumkin. Chuta rangi u darajada menga yoqadigan darajada bo'lmayapti. Bilmadim, az ko'ramiz balkim tezda. Endi qolar. Mana qizlajonlar, ko'rinishi har tomonlama
Kimlikni jamlab, avtomobilni ko'rinishi. Kamerama fotomonga qarab. Конечно, отруфлерге тейді, но бұл 2-3 күнде үйіліп кетеді. Сосын бұл жұрнағыңыз осып шықмай бойынша, қолыны ұстырып шығарғаның бойынша, бұны дәңге шығып кетмейді. Бұрай кетеді. Видео яққан болса, лайк басыңыз.